Короче, jigarlar, bugun mana shu Dongfeng Yipaymi, Yipay 008 обзор qilamiz. Shunda birinchi chet tarafga olaylik. Yonib yotibdi. Mashinam issiq, issiq, kuydi, kuydi. Bunimiz gibrid. Mashincha ideal tirim qiladi. Yo'q, qolaylik. Xalaqit bermaydigan. O'qidi mana bu narsani. Piyodalar o'tadigan joy. Chunki oldimizda piyoda o'tadigan joy bu. Ko'rdingizmi? Kalitni boshladik. Ah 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 ah, issiq. Kuydi. Kuydi orqa. Mashinamiz. Xo'p. Balonlari Range Sport ekan. Vanli. Diskani o'zi 21 diska. 265 ga 45 R21. Ha. 27 500. 2024 yili yurgan. O'sha uchun. Uni elektri ham bor, ultrasi. Bu ham ultra. Bu 11,5 ming. 708 talik ham bor. Короче, mashinamiz mana bu joylar полностью yonadi. Men hozir yoqib ko'rsataman. Ketsa ketsa o'zi ochilib, o'zi yopiladi shuncha. Endi hozir men so'kanmayman. Xitoylik bu ham. Kiramiz, mashinchaga kiramiz, mashinchani o'zida 燃油不足，请及时加油。 Mana bu tepasida chirog'i bor, xitoy tilini o'rganinglar deganman o'shaning uchun. Дальний ni yoqib qo'yamiz bu yerda. Дальний ni yoqdik. Mana oldi yondi полностью mana bular bilan birga. Bular mana bu joy. Mana bu joyi ham yondi ko'rgan bo'lsanglar. Bu yo'lda yurganda yaxshida. Zo'r. Mana uzoqqa ketdim, o'zi yopildi yana. Mashina 21 diska, smart, mana bunaqa kameralar hamma joyda bor. Боковой oynalarini o'zida ikkita боковой lar yonadi, chiroqlari, поворот lari, бесключевой доступ lari bor mashinada. Benzin quyadigan joyi bor. Zaryadlaydigan joyi bor. Bu tomonda uyda медленный зарядчик i. Bunisi ko'cha 7 kilovat, bunisi 160-200 kilovatligi bu. Hop. Kamera hamma joyi xitoycha yozuv. Mana bunisi Yipay 008. Hozir kameraman telefonim ekrani ko'rinmayapti quyoshda. Pasayib qoldi. Парктроник lar bor, pastdagi qizil chiroqlar yonadi mashinaniki. Mana yon tomonlarida ham парктроник lar bor. Restyle bilan ichida ozgina farq qiladi, ochadigan joyida mashinani, keyin diskalarda farq qiladi. Chunki ham bitta ikkita funksiyalar bor, o'shalarda farq qiladi mashina boshqa joyda, u restaylarda farq qilmaydi. U 24-yil. Restaylari 25-26 yillar bo'lib ketgan. Боковой larda слепой zonalar bor ekan. Hop. Konditsionerlar ishlaydi. Oldi tortadigan joyi bor, o'chib qolsa. Kameralar bor tepasida. Доводчик lari avtomatik yomg'irda, qorda ishlaydi. Video registrator bor, ichida ham, ichki salonda ham bor, to'rt tomonni yozib oladigani ham bor. Mashinani bu tomondan kelsak, o'zi ochiq ekan. Orqadan boshlaymiz. Mashinchamiz mana ko'rib turibsizlar, massaj, keyin yotadiganlari, оттоманка lari bor, elektronika, mana bu narsalari, обдув, обогрев massajlari bor. Mana bitta bo'lsa стаканчик ham bor ekan. Eng zo'r mana shu narsada qo'yib, maza qilib, massaj yoqib olib ketasiz. 3 qatorli mashina. Mana ko'rib turibsiz. Kolonkalari dahshat, zo'ridan. Mana bu doreslarda ochadigani mana bunaqa bo'ladi. Reslarda ochadigan bunaqa bo'lishi kerak. Hop. Pardachalari ham bor. Qo'yadigan mana bu tomonda qo'yganmiz. Tepasida mana ko'rib turibsiz, kameralari ham, orqaga yozadigan ekranlari bor ichida. Tepasi, короче, nimasi yonib qoldi, temperatura охлаждения si. Bu ochiladi, tepa tushadi. Холодильник lari bor mana shunchada. Eng qizig'i, bu холодильник yuriydi orqaga ham. Mana yuriydiganlari bor, ketadi orqaga. Mana зарядчик i ham o'zi bilan, poligi ham o'zi bilan, bir ikkita narsalari ham o'zi bilan turibdi. Оттоманка lari bu mana shunda. Mana shunaqa payt yopish problema bo'ladida. Xo'p, mashinani mana bunisi tortsangiz, polni orqaga ketadi. Subwooferlar bor mashinada. Mana. Agarda turibdi. Keyin bu tomonda o'zim narsalar turibdi. Зарядчик lar bilan beramiz. Hattoki orqada ham стаканчик i bor mashinada. Uch qatorli mashin. Avtomatik bagaj yopib ochiladi o'zi. Yana qizib o'chib qolmasdan telefon tez tez zaryad video yorib qo'yaylik. Pardachalari bor, tushadi. Ko'tariladi. Mana. Ushlab tortib chiqadigani ham bor. Оттоманка lari bor mana shunchada. Чётки. Bu tomonda ham xuddi shunaqa narsalari. Bitta kiramiz, bosamiz, mana shu yondi. Yonganda mana shu narsani ko'rasiz siz. Multirul, 燃油不足，请及时加油。 Ekran, аварийка, mana bu tomondan orqa дворник ochib yopadigan oynachalari bor. Yonadi oynachasi, xira bo'lsa ham Gentra lyuk. Shu plyus minus bor ekan. Mana nimadir qiladigan. Shunaqa Face ID'si bor mashinada. Keyin беспроводной зарядчик bor ekan. Беспроводной зарядчик qo'yganda o'zi sovutib beradi mana bu chuqurchasi bilan. Mana bu narsalarni mana ko'rib turibsiz. Buni bitta bossangiz tepadagi 正在为 ekran 你打 tushadi. 开后排娱乐屏，请稍后。 Tushadi. Xo'p, bu yuradi. Orqaga. Neytral qoladi-da o'zi. O'shanga oldiga suramiz. Ketaversin. Bu tushdi. Mana. Mana bu joyda зарядчик turibdi. Bunisida ham xuddi shunaqa зарядчик turibdi. Yana nimasi bor bunda? Mana bu joyga ulaysiz. Ko'rib tursin, Type-C telefon bilan. Mana bu joyda ishlatib ketaverasiz. Xohlasangiz PlayStation'da ham narsangizni o'ynab keting. Mana Wi-Fi bitta ulasangiz bo'ldi. YouTube'ingizni ko'rib ketaverasiz mana shunda. Mana shu narsalar, airbaglar bor mashinada. Mashincha ideal. Akustika Vanos. Короче, mana shu ekan. Mana shu. Mazami, чётки mi, zo'rmi? Kamchilik qo'ygan bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Mashinani ichi turdi, tormoz, suv, motorni aylantiradigan, batareyachi aylanadigan narsalar hammasi bor. Suv bu yoqqa solasiz. Mashinamiz, короче, mana shu. Dongfeng Yipai 008. Bo'ldi. Qiziq bo'lsa yozinglar, xudo xohlasa. Счётчик qilib chiqarib beramiz. Kalit, NFC karta, mexanik kalit beramiz. Pult, NFC karta, mexanik kalit.